avvalambor <laughs> assalomu alaykum aziz muxlislar san'ashimanda do'stlar mana o'zim bilaman qo'shiqga chellenge e'lon qilgandik bu yerda g'oliblarimiz turibdi yana bitta g'olibimiz yo'q afsuski uzoqda ekan xudo xohlasa kelgandan keyin ozvg birinchi o'ringa yana bu yerda murodboy ukamizga hozir o'rniga ukalari kelib turibdi do'stlari qimmatbaho o'zimni yaxshi ko'radigan gitaram bor o'shani sovg'a qilaman murodboy ukamizga yosh kunlarga <laughs> ishlatasiz muborak bo'lsin sizga katta rahmat endi qunduzoy singlimiz bor bu yerda hozir toshkentda ekan shuning uchun shogirdlarga topshirib uni ajoyib qizlarga mos xos sovg'a olishga qaror qildik o'zim bilaman cheenjda eng yaxshi raqslarni tayyorlab bizga taqdim qildi biz bundan xursandmiz tabriklaymiz yaxshi ka o'zim bilaman qo'shig'iga mana chellenjda ishtirok qilgan barcha vachi muhlislarimizga singlimizga barchamizga rahmat deymiz bundan keyin ham qo'shiqlarda chellenjlarda yaxshi faol ishtirok qilasizlar degan umiddamiz hammaga omad tilaymiz rahmat o'zim bilaman